Ama ya selamun aleyküm dostlar, sizler bilan yana bu 26 kanalı. Xullas dostlar, bugün sizlarga Adenix Pet orqali ajoyib bitta 98 kontsentga strategiyani ko'rsatib berib o'tmoqchiman. Keyin ham dostlar, mana shu strategiyaga hozirgi 98 kontsent ushab bo'lganimizdan keyin balansimiz qancha qolsa ham Adenix Pet albatta mana shu summani agar xohlovchilar bo'lsa, kimgadir yoqishi mumkin, kimgadir yoqmasligi mumkin. Agar ko'pchilik rozi bo'lsa, komment aytib qo'yasizlar. Agar bir like'lar 150 tadan o'tib, ko'pchilik xohlasa agar, mana shu hozirgi qoladigan balansimizni kattaroq summa qilib ertangi kunga, bugun sana do'stlar 29 bo'lsa 30 dekabr kuni kechki soat 7 largacha o'ynayman va iloji boricha kattaroq summa qilib, sizlar bilan birgalikda do'stlar Visa kartamizga kelib tushguncha ko'rsatib berib o'taman do'stlar. Agar kimgadir yoqishi mumkin, kimgadir bunaqa video yoqmaslik mumkin. Linebetdagi oldingi kanalimizdagi ko'rganlar bo'lsa, bir kunlik eng katta daromadimiz mana shu gami suvlardan 32 million edi. O'shani ham sizlar bilan birgalikda chiqarib kartamizga kelib tushguncha ham ko'rsatgandim. Endigi gal agar ko'pchilikka yoqsa, qo'llasangizlar, albatta sizlar bilan birgalikda ertaga kattaroq summa yutsam agar video qilib chiqaraman do'stlar. Xullas do'stlar, Telegram kanalimizga obuna bo'lmaganlar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yinglar. Mana bu yerda ham Mortal Kombatga 4 kontsentgacha bezdagon stavkalar tashaladi. Xullas do'stlar, like bosishni unutmanglar. Ertangi video uchun ham javoblaringizni kutib qolaman. Xullas, biz boshladik. Xullas do'stlar, mana biz Adenix Betga ham kirib oldik. Bu gami suvlar ichidan 98 kontsent o'yinni topamiz. Mana shu o'yin bo'ladi. Hozir do'stlar, mana bizani balansimizda ko'rayotgan bo'lsangizlar, 18470 rubl pulimiz bor. Qani do'stlar, mana shu 18000 rubl pulimizni hozir mana shu strategiyani o'rganish payti qancha qilib bilamiz va keyin do'stlar, mana shu videodan keyin ham erta xuddi mana shu paytgacha do'stlar, qanchaga ko'paytirib bilaman, bir kunda maksimal qancha yutsa bo'ladi, iloji boricha mana shu 18000 rubl pulni ertagacha kattaroq summa qilib, har doimga qaraganda kattaroq pul qilib, sizlar bilan birgalikda Adenix Betdan yechib kartamizga tushguncha 100% ko'rsatib berib o'taman. Agar xohlovchilar bo'lsa, mana shunday video bo'lishini kommentda aytib qo'yinglar. Agar xohlamaydiganlar bo'lsa ham kommentda aytib qo'yinglar do'stlar. Xullas, kimgadir yoqishi mumkin, kimgadir yoqmasligi mumkin. Men shunchaki bir kunda kattaroq qancharoq summa qilsa bo'ladi? Misol uchun avvalgi videomizda, avval kanalimizda Linebetdan bir kunda 32 million yutgandik. Qani mana bunda qancha yutib bilamiz bir kun ichida? Xullas, biz mavzumizga qaytadigan bo'lsak, minimal kamiz 25 rubl bo'lishi kerak. Keyin ham do'stlar, agarda ko'ngillilar bo'lsa, bizani mana bu 26 promo kodimiz orqali Adenixbet, Linebet, Melbet orqali ro'yxatdan o'tib, bonus holatini Games Casino qilib tanlasangizlar, sizlarga bizani promo kodimiz uchun 350 dollargacha bonus beradi. Bonus bu, bilasizlar, sizlarga ikkinchi imkoniyat. Xullas, bu yerdan do'stlar 25 rubllik minimal kani bosamiz va undan oz bo'limida do'stlar 7 marta yutishimiz yoki yutqazishimiz kerak. Asosiysi mana bu aniq, ya'ni aynan chiqmasligi kerak. Bosamiz 7 marta. 1 2 3 4 5 6 7 bo'ldi. Endi minimal kani 26 rubl qilamiz. Tushurmanglar, 25 rubldan kam bo'lmasin. Yana bosamiz va endi juftga 4 marta bosamiz. 1 2 3 4 Endi ko'pga 2 marta bosamiz, 26 rubl o'zi bilan.
Bir. İki. Mana bo'ldi. Endi do'stlar, har kim o'z balansdan bo'lib, men 50 rubl bilan boshlayman. Xullas, har yutqazganga 10 rubldan qo'shib boramiz. Faqat mana shu aniq 98 kasentni bosishimiz kerak. Qani sanaymiz, nechtada chiqadi 98 kasent? 1 2 3 4 yana 80 bo'lib ketdi. 5 5 ta chiqdi mana do'stlar, ko'rib turganlaringizdek. 80 rubl pulimizni 7840 rubl qilib qaytarib oldik. Uzoq bilan 5 ta dagon bo'ldi. Xullas, bu strategiyamiz do'stlar Melbetga o'tmaydi, faqat Linebet va AdinXBetga o'tadi do'stlar. Xullas, shunaqa kattaroq summa bilan boshlasangizlar ham bo'ladi bemalol. Mana ko'rib turganlaringizdek, YouTube berishi tez. Xuddi mana shu yo'laklarni eslab qolgan bo'lsangizlar agar. Xullas, like bosib qo'yish ham unutmanglar. Xullas, hozir 26000 rubl bo'ldi. Hozirda 4 minut bo'lgan AdinXBetga kirganimizga 4 minutdan ham o'tib ketdi. Hozir 1 minut boshqacha o'yinni o'ynab ko'ramiz. Masalan, Padiyetini oynayıp kuramız. Xo'z do'stlar, mana bu zarklar orasida 5 yoki 2 sonu çıksa bize 7 ga pul qo'ysak bo'ladi do'stlar. Xullas, undan yuqorini tanlaymiz. 20 rubl minimalka qilamiz va bosdik. 5 yoki 2. Mana 5. 5 chiqqandan keyin 7 ni belgilaysizlar. Har kim o'z balansdan bog'liq. Mana 250 rubldan boshlayman boshlanishini. 1, ikkinchiga 500 rubl. 2 3-chiga 1000 rubl. 3 4-chiga 2000 rubl. 5-chiga 4000 rubl. 6-chiga 5000 rubl qilamiz endi. Xo'sh, endi 6500 rubl qilamiz. Mana ikkitadan bittasida chiqadi, ikkita imkonimiz bor hozircha. Bosamiz. Birinchisi chiqmadi, 6737. 6737 bosamiz. Ajoyib chiqdi. Ikkita imkonimizdan biri o'xshab qoldi. Hisobimiz 39074 rublga oshdi. Endi yana minimalka qilamiz. Minimalkani 20 rubl qilganimiz bilindi, dagon cho'zilib. Endi nima qilamiz? Undan yuqoriga qo'yib minimalkani 25 emas, 30 qilamiz yo. Qani ko'proq minimalka bildiradimi? Zarklardan bosilib ketdi o'zi. Zarklardan 5 yoki 2 sonni kutamiz do'stlar. O'sha 30 rubllik minimalka bosamiz. 5 yoki 2 chiqquncha davom qilamiz do'stlar. Xo'sh, mana shunaqa vaziyatda agar undan ozni tanlab qani kattaroq summa bosamiz. Ajoyib. Xo'sh, hozir 5 ham chiqdi, 5 ham 5 ham chiqdi, katta pul bilan yutdik ham. Endi 7 ni belgilab 500 rubldan bosamiz. 1, 2-chiga 1000 rubl. 2, 3-chiga 2000 rubl. Xo'sh, yana 2000 rubl. Ajoyib, 11600. So'mimiz 51000 rublga oshdi. Xo'sh, AdinXBetga kirganimizga 7000. AdinXBet, Linebet va Mailbetda 350 dollargacha bonus olishni xohlaysizmi? Ro'yxatdan o'tish paytida bonus holatini AdinX Games kazinoga qo'ying va boss 26 promokodini kiriting. Telegram kanalimiz orqali esa dasturlarning so'nggi versiyalarini yuklab olishingiz mumkin.